Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin do'stlar, yaxshilik sari ko'rsatuvini intiqib kutayotgan aziz yurtdoshlar. Mana bugun juma, navbatdagi ko'rsatuvimiz efirda. Studiyada Xayrulla Yo'ldoshev hamda Toshloq tumanidagi Abu Hanifa masjidi imom xatibi Shukrulla domla Egamberdiyev. Assalomu alaykum domla. Assalomu alaykum. Rahmat. Juma oqshomlaringiz xayrli bo'lsin. Rahmat. Yaxshilik sari ko'rsatuvini bugungi soniga tayyormiz. Savollarimiz ham xudo xolasi turfa. O'ylaymanki, bugungi savollarimiz egalari intiqib kutyaptilar. Dinimizga, qadriyatlarimizga oid bo'lgan savollarga asoslanadi bugungi ko'rsatuvimiz. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu. Alloh taolo hammamizga o'zining rahmatini, barakotini yog'dirsin ilohim. Ko'rsatuvimiz, suhbatimiz ta'sirli va foydali bo'lishini Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Amin. Allohning gapingizdan menimcha savollar ham mavzular o'zgarganga o'xshayapti inshaalloh. Albatta, endi yurtdoshlarimiz oila mavzusidan chekinib, dinimiz va qadriyatlarimizga oid bo'lgan bilmagan narsalarni bilib olishga intilyapti. Inshaalloh. Odamlar endi hammamiz ham endi anglayapmizki, oila mustahkamligiga nafaqat oiladagi munosabatlar, balki har bir inson o'zini isloq qilish kerak. Qadriyat va dinimizni qo'ygan shartlarni ado etsagina to'g'ri yo'lda bo'lishligini amin bo'lyapti, tushunib yetyapti shunga. Inshaalloh, Alloh xolos. Shuning uchun boshlagan amallarini avvalo to'g'ri noto'g'ri taraflarini bilib olish uchun yurtdoshlarimiz qator savollar berishgan. Agar tayyor bo'lsangiz, savollarni beraversam. Mayli. Qarang, assalomu alaykum, hurmatli domla. Sizga bir qancha savollar bor. Tovon yorilgan bo'lsa, tahoratga ta'sir qiladimi? Yorilgan joylarda kir joylashib qolishi ehtimoli sabab degan savol bo'ladi. Birinchi savol. Xo'p, alaykum assalom va rahmatulloh. Avvalo savol yo'llaguvchi hamyurtlarimiz, Alloh taolo hammalaringizni rozi bo'lsin. Bir narsani haqiqatini bilishni xohlagan odam keyin savol yo'llaydi. Va bir narsaga qiziqqan inson keyin o'sha haqida savol so'raydi, yo'llaydi. Albatta, endi bu joydagi savollardan maqsad nimadir o'rganish yo nimanidir isloq qilish maqsad. Alloh Qur'oni Karimda aytadiki: "Sa'id billah fas'alu ahladzikr in kuntum la ta'lamun." Agar bilmasalaring, bilganlardan so'ranglar deydi. Ya'ni inson hayotida bilmagan narsasini shu sohadagi mutaxassislardan so'rab bilib o'rganishligi o'zi asli qoida vojib hisoblanadi. Ya'ni bu shart, majbur biz bilmagan narsamizni o'rganishga. Endi u narsani bir manbadan topa olmaganimizdan keyin o'sha manbani o'qigan insondan so'rab o'rganish kerakda. Xo'p, bu joydagi savollari, ya'ni tahorat haqida savol beribdilar. Tahorat deganda tozalik, poklik degan ma'noni anglatadi. Bizda tahorat deganda namozga qilinadigan tahorat tushunilib qolingan. Shuning uchun shu tahorat haqida savol bor deyilganda hammada shu narsa shakllanadi. O'zi aslida tahorat deganda hamma narsani pokligi, tozaligi, gilomda tahorati bor. Ya'ni namoz o'qilgan joyda, usti boshda, badanda shunaqa tahoratlar bor. Keyin uydagi idishlarda tahorat masalasi bor. Ya'ni qon tegsa qanday tozalanadi, yoki itni so'lagi tegsa qanday tozalanadi, yoki bir taomga masalan sichqon tushsa qana nima bo'ladi, yoki bir yoqqa tushib qolsa nima bo'ladi. Shunday masalalar bordi. Shular ham shu tahorat bobiga kiradi. Xo'p, endi bu joydagi savollari, avvalo tovon yoriladigan bo'lsa, buni albatta davolash shart bo'ladi, chunki bizni dinimizda kasallikni davolashlik vojib hisoblanadi. Chunki inson sog'lig'ini saqlash birinchidan vojib, shart. Shu qatorda aytib o'tishimiz kerak. Shuning uchun sog'liqqa zarar qiladigan narsa dinimizda qaytarilgan. Ichish, chekish, yeyishda sog'liqqa zarar bo'lgan narsalar dinimizda qaytarilgan. Masalan, nimadurlar bor, iste'moli sababli yo jigarga, yo o'pkaga, yo oshqozonga, yo aqliy faoliyatga shunaqangi zarari bor narsalar bor-da. Shuning uchun dinimiz shu narsalarni harom maqomiga qo'ygan, ya'ni mumkin emas. Uni iste'mol qilib bo'lmaydi. Chunki bu sog'liq va a'zolarimiz biz uchun Alloh taolo tomonidan omonat hisoblanadi. Bu omonatga xiyonat hisoblanadi. Ya'ni zarari bor narsalarni iste'mol qilish, mana psixotrop tabletkalar chiqdi, yangi zamonaviy geroin degan shunaqangi bir mas qiluvchi ximikat narsalar chiqqan.
Bularda hammasini tagida tubida inson bolasi uchun zararlar borligi uchun, ba'zi bir zararlar bor ma'naviy, ba'zi bir zararlar bor jismoniy, ba'zi bir zararlar bor moddiy zararlar bor. U farqi yo'q. Nimaki zarar bo'lsa, dinimizda harom hisoblanadi. Shuning uchun dinimiz bu narsalarni qaytaradi. Xo'p, bu mana tovon yorilish deganda bo'ldi, yorildi, yuraversin degani emas-da. Men shuning uchun men buni aytmoqchiman. Davolash kerak, harakat qilish kerak. Buni adashmasam, tovon yorilgan narsani kosmetologlar ko'radi adashmasam. Shuna bo'lsa kerak-a? Shunga o'xshagan xullas, erkak erkakka, ayol ayolga borib buni davosini qilish kerak. Endi tahorat masalasida o'sha yuviladi. Endi orasi katta ochilib ketgan bo'lsa, o'sha joylariga imkon darajada o'sha mutaxassisdan so'rash kerak. Shuni orasiga suv kirsa nima bo'ladi? Zarari bormi yoki yo'qmi? Agar zarari yetadigan bo'lsa, uni ichigacha suv kirgizib, ishqab shuna qilish shart hisoblanmaydi. Agar men endi ko'rganman, tovoni shu darajada yorilganki, xuddi badanga o'xshab ketib qolgan. O'sha yorug' joylarida. Shuna joylarga endi suv yetkazishlik shart bo'ladi-da. Chunki orasi ochilgandan keyin katta ochiqlarni men jo barmoq sig'adigan darajada demayman-u. Lekin undan kichikroq yorug'larni ko'rganman-da. O'shaqangi yorug'liklar albatta suv yetkazish kerak bo'ladi. O'zi aslida tahoratda badanni tashqari yuvishlik vojib bo'ladi. Ya'ni tashqi tomoni. Shuning uchun tahoratda burunga suv olish vojib emas-da. Tahoratda burunga suv olish bu sunnat amal hisoblanadi. Lekin g'uslda bo'lsa farz hisoblanadi. Deganim, tahoratdagi farz belgilangan joylar alohida Qur'onda Xudo taolo tomonidan o'zi aytib qo'yilgan. Ya'ni Alloh Qur'onda aytadiki, namoz o'qimoqchi bo'lganlaringda tahorat qilinglar deydi. Shu tahoratlaringda yuzlaringni yuvinglar, qo'llaringni yuvinglar, oyoqlaringni yuvinglar va boshlaringga mas tortinglar deydi. Va uni miqdorini aytib qo'ygan, ya'ni chig'anoq bilan birga qo'shib yuvinglar deydi. Bizning Imom Azam mazhabida shu chig'anoqni mana shu maytda suyagi bor, shu suyagini qo'shib yuvishlik bilan tahorat bo'ladi. Oyoqda bo'lsa tovonni tepasida ikkita chiqqan suyak bor. Ya'ni bizda tofiq deydi adashmasam. Shu tofiq bilan birga qo'shib yuvishlik, shu oyoqni yuvishlikni farzi bo'ladi. Shuning uchun tahorat qilayotganda shu aytilgan joylarda yinani uchcha sochni tolasicha suv tegmagan joy qolmasligi kerak bo'ladi. Mabodo yorilib ketgan joyda ichiga suv kirmaydigan bo'lsa, tahorat bo'laveradi. U yorug' joylarda ichini yuvishlik farz bo'lmaydi. Yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak. Yoshligimizda bizda ham o'sha qanaqadir vitamin yetishmasligidanmi yoki o'sha tuproq, chang ko'chalarida ko'p yurganligimiz sabab bizning ham oyoqlarimiz yorilardi. O'sha eskilar tipratganda yog'i tovonda yorilishini oldini oladi va yorilgan tovonlarga yaxshi ta'sir qiladi-da. Bizning oyoqlarimizga shunday bir tipratgan yog'lardan malham qilardi. O'shandan keyin tovon yorilish degan muammodan qutulganmiz, lekin baribir ham o'sha kosmetologlarga va mutaxassislarga murojaat qilgan holda tipratikan yog'i masalasida ham savol berishlari mumkin bo'ladi. Savolni bizga ham berib qo'yishingiz kerak. Sabab tipratikan shariatda haromku. Ana o'shaning uchun bu narsani yog'idan ham saqlanish kerak. Buni demak oyoqqa ham qo'yib bo'lmaydimi? Ha. Nuniga hozirgi endi zamonaviy bu kosmetologiya yoki meditsina rivojlangan paytda bu narsalarga ja hojat ham yo'q. Shuning uchun mutaxassisga uchragani o'zi ma'qul bo'ladi. Mana hurmatli tomoshabin do'stlar, ko'pchilik tipratikanni so'yib, go'shiga sho'rva qilib, allaqanday kasallarga davo ekan deb qidirib yurishadi-da. Mumkin emas bu narsa. Mana hozir men o'sha o'tmishdagi holatdan kelib chiqib, bugun sizlar uchun ham, o'zim uchun ham yaxshi ma'lumotga ega bo'ldim. Ko'rsatuvimizning nomi bugun yana bir karra o'zini oqladi. Tipratikan demak dinimizda harom hisoblanadi va undan foydalanishda ehtiyotkorroq bo'lishimiz kerak. O'tmishdagi xatolarimiz uchun Alloh bizni kechirsin. No. Tik turgan holda tahorat olsa bo'ladimi? Agar sharoit shuni taqozo qilsa, deyapti. O'zi tahoratda yana bitta sunnat amal tahorat qilayotganda suv chachramaydigan sharoit qilishlik bu sunnat amal bo'ladi. Qiblaga qarab o'tirishlik chiroyli amal bo'ladi. Ya'ni tahorat qilayotganimizda umuman qani o'tiribmi, tika turibmi, qaysi holatda tahorat qilsa suv chachramaydi o'sha odamga. O'sha holatda qilishi ma'qul bo'ladi.
Endi ko'proq suvni chachiramasligi o'tirib, suv chiqadigan joydancha balatroqda o'tirib, taburetkada o'tirib, necha suvdan teparoqda o'tirib tahorat qilsa, shunda chachiramaydi. O'sha sunnatga muvofiq bo'ladi. Lekin hozir haligi tika turib uylarda qo'l yuvadiganlar qo'yilgan-ku. Nima deydi buni? Umumanlik. Umumanlikda. O'sha joylarda tahorat qilishlikda bemalol uni zarari yo'q bu narsani. Faqatgina shu tahorat qilayotganimizda shu tahoratdan tushgan suv bizga qaytib chachiramasligi kerak. Tahoratdagi suv betni yuvayotganda albatta chachirash uni zarari yo'q. Tushgandan keyin qaytib chiqqanini chachiraganini zarari bor-da. Shu yerda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Shu joyda ehtiyot bo'lish kerak. Chunki a'zolarimizni yuvayotganda chachiramaslikni uni iloji yo'q. Bu juda qiyin masala u. Lekin tushgandan keyin eng asosiysi tushib turib yana qaytib chachirashini ehtiyotini qilish kerak. O'shanaqangi joyda tahorat qilish makruh bo'ladi. Lekin tika turib tahorat qilish bemalol joiz. Ayniqsa aytadilar bu joyda ba'zi bir joylarda sharoit bo'lmaydi deydilar. Sharoit bo'lmagan joyda mutlaqo bo'laveradi o'zi aslida. Masalan, sharoit bo'lmasligi mumkin kvartiralarda. Vannada tika turib tahorat qiladi. To'g'rimi? Siz aytganingiz umumiyatda tika turib tahorat qiladi. Ba'zi bir joylarda ko'p qavatli binolarda meni bilishim juda ko'p holatda hojat bilan hammom bitta joyda joylashgan. Iloji yo'q tahoratni o'sha joyda qiladi, hojat ham o'sha joyda bo'ladi. O'sha joylarda faqat hojatxonasi bor hammomda bismillohni aytib tahorat qilib bo'lmaydi. Shuni so'ramoqchi edim. Shuni ham bilib qo'yish kerak. Agar hojat bilan tahorat, hammom bitta xona bo'lsa, o'sha joyda bismillohni aytib bo'lmaydi. Bismillohni tashqarida aytib turib, ya'ni bismillahirrohmanirrohimda aytib tahorat qilish sunnatku. Sunnat amalda, sunnat amal deb turib payg'ambarimiz alayhissalomning odatlari va yaxshi ko'rib qilgan ishlarini aytiladi. Shu tahoratdan avval bismillahirrohmanirrohimda aytishlik sunnat. Endi hatto hojatxona bo'lgandan keyin aytalmaymiz kelsa, tashqarida bismillahirrohmanirrohimda aytib turib, keyin kirib qilinaveradi. Shunda inshaalloh joiz bo'ladi. Rahmat javoblar uchun. Navbatdagi savolga o'tamiz. Shu birovdan duo tilab olsa bo'ladimi degan shu savolda to'g'risi men tushunmadim. Agar tushungan bo'lsangiz, men tushundim buni. Tilab olish degan duo so'rash degan ma'noda kelyapti bu joyda. Ya'ni duo so'rab olsa bo'ladimi, ya'ni meni duo qiling. Albatta, bu so'rab olishamki, solihlardan, yaxshilardan o'zimizdan ko'ra taqvodor, fazilatli odam deb bilgan odamlarimizdan duo olish bu mustahab chiroyli amal. Sabab sahobalar ham payg'ambarimiz alayhissalomdan duo olishgan. Azal tarixni o'rganadigan bo'lsak, tarixda har zamonda yaxshilari bo'lgan va hozir ham bor. Albatta, chunki yerda turishligi, qiyomat bo'lib ketmasligini sabablardan bittasi yerda yaxshilar borligi uchun Allohning rahmati bilan yer turadi. Ya'ni har zamonda yaxshilari bor demoqchiman. Shu har zamonda yaxshilardan duo olish bu chiroyli amal. Ota-onadan duo olinadi, ahli fazillardan, bizdan ko'ra ko'proq parhez qilib taqvo qiladigan, bizdan ko'ra ko'proq ibodat qiladiganlardan duo olsak, albatta maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu tilab olish deyilmaydi, duo so'rab olish deyiladi albatta. Masalan, men kelib, siz o'zimdan o'zim duo qilmayman-ki, siz kelib, kelmas haqingizga duo qiladimisiz-ku? Masalan, men oddiy misol safarga chiqib ketyapsak, duo olamiz. Mana kecha, bugun, ilgari kuni hojilar ketishdi misolda. 4 kun, 5 kun, bir hafta oldinda. Mana o'sha ketishayotganda hammalari, juda ko'plari duo olishdi. Safarga chiqyapti, duo oladi, ish boshladi, duo oladi. Bu duo qilish va duo olish bu shariatimizda ham bu go'zal narsa. Sabab Alloh duo qilganni yaxshi ko'radi. Nimaga? Kim duo qiladi o'zi aslida-da? Allohning oldida noqis banda ekanligini bilgan odam va Allohiga muhtojligini bilgan odam keyin duo qiladi. Shuning uchun duo o'zimiz ham qilaylik va duo olaylik. Shunda inshaalloh chiroyli yaxshi ish bo'ladi. Rahmat domlar. Xalqimizda o'zi bir naqlam bor, duo bilan el, yomg'ir bilan yer ko'karar deydi. Albatta. Endi teletomoshabin do'stlarimizning orasida keyin tushunadiganlar ham bor. Bular orasida demak, biror bir olaylik
yürüp otoxonda oldiga bor, yo'llarni qabriga borib, menga farzand tilab bering, yoki bo'lmasa bir qabrga borib chiroy oqib, bir narsalar qilib qo'rg'oshin quyib, farzand umidida shunaqangi amallarni qilishlikni shirk amal deyishadi. Endi buni shirkligini sababini va sal kengroq tushuntirib bersangiz bu borada. Chunki juda ko'p bunaqa narsalar. Mavzuni endi kattalashtirib yubordingiz. Xayrulloh xon. Mayli, yaxshi, bu kerak narsa o'z aslida. O'z asli duo qilish uchun bir mozorga borish shart emas o'z aslida. Bizi payg'ambarimiz alayhissalomning ummatlari bo'lgan bizga berilgan imkoniyat juda katta imkoniyat. Rasululloh alayhissalom aytadilar, ummatim uchun yer yuzi masjid qilib berilgan. Bu nima degani desa, masalan sajda qilish uchun maxsus bir joyga yetib borish shart emasdi. Agar jamoatga ulgi masjidga kirsangiz, xo'p. Endi ulgimay qolsangiz, hamma joyda sajda mumkin deganida. Ya'ni bu degani duoni hamma joyda qilsa bo'laveradi. Lekin bizni xalqimiz ichida to'g'ri xatolarimizdan bittasi shunaqangi bir maxsus joylar qilib olishgan, o'zlari uchun xalq ichida tarqab ketib qolgan. O'sha joyga borib kimdir bola tilayman deydi, o'sha joyga borib shifo tilayman deydi. Agar Xudo saqlasin, o'sha joyga borishdan maqsad o'sha joyga borib, o'sha joydan so'rayman desa, endi bu juda katta ayanchli holat. Sabab so'raladi faqat Allohdan, beradi faqat Alloh. Allohdan boshqasi hech nima hech kimga bera olmaydi. Shuning uchun mozorlarga faqatgina ibrat olish uchun, ziyorat uchun borish joiz. Lekin bir narsa so'yish uchun, yo qon chiqarish uchun, yo siz aytgandek naqa bitta mozor bor shu atroflarda, baraka mozorini deb qo'yishadi. Qo'rg'och quyar ekan, pul chugi berar ekan, bu narsalar mutlaqo joiz emas. Mutlaqo joiz emas. Shuning uchun men aytgan bo'lardim, shu sohada hamma hududimizda Xudoga shukr katta masjidlarimiz bor, jami masjidlarimiz bor. Bu degani o'sha joyda imomlari bor. O'sha joyga borib, o'sha mozorlar haqida ma'lumot olib qo'yishimiz kerak. Ma'lumot olmasdan hamma o'zini bilganini qilaversa, unda noto'g'ri ish qilib qo'yish ehtimoli ko'proq bo'ladi. Masalan, palon mozor. Shu mozorga borish odobi qanaqa? Borsang nima qilish joiz, nima qilish joiz emas. Shu narsalarni bilib olish kerak-da. Ba'zi bir mozorga borib, kimdirlar o'sha joyga lata baylab kelar ekan. Qaysi bir mozorga borib, bitta daraxt bor ekan, o'sha daraxtni o'sha betiga surkar ekan. Bu gunoh ishda mutlaq. Bu daraxtni borib ziyorat qilish bu dinimizda bid'at qaytarilgan amal hisoblanadi. Men shulardan bittasini ko'rdim. Hatto daraxtni poslog'i ham qolmadi-da. Daraxtni poslog'i ham qolmaydigan darajada. Ha, odamlar borib o'sha qo'lida surkab ish qilaverganida hatto daraxtni poslog'i ham qolmagan, yaltirab ketganda bu mutlaqo harom narsa, mumkin emas narsa. Shuning uchun mana shu narsaga e'tibor berib, yana qaytib aytaman, o'zlaringning hududlaringdagi o'sha mozorga yaqin joydagi masjidga kelib, ahli ilmdan so'rash kerak. Shu mozor haqida ma'lumot bersangiz, shu mozor asli o'zi haqiqatan ham bu bormi tarixda? Bu joyda nima qilishimiz durust, nima qilishimiz durust emas, shu haqida so'rab ma'lumot olsalaring maqsadga muvofiq bo'lar edi. Javob uchun rahmat domla. Navbatdagi savolim juda ham muhim savol. İmanını müstahkem kılış için kanday amellerini tavsiye kılardınız deyip savol verişi yaptı. İman bu Peygamberimiz Aleyhisselam hadisleri var. Dünyada Allah Ta'ala hama narsani hama gibi bir uğradı. Bu dünyanın çırayı, mensep, pül, sağlık, farzand. Dünyada hamma ni'matni Alloh taolo hammaga, ya'ni kofirga ham, mu'minga ham, yaxshiga ham, yomonga ham hammaga beraveradi. Hayotni ko'ryapmiz. Kerak bo'lsa ba'zi bir ni'matlar, ba'zi bir yomonlarda ko'proq. Yo mansab, yo bir mol dunyo, yo nimadir. Lekin hadis davomida aytadilar, Allohning bir ni'mati bor, faqat uni do'stlariga beradi. U iymon degani. Ya'ni xursand bo'laylikki, Alloh bizni do'st tutib, iymon bergan. Bunda shak yo'q. Alloh bizni do'st tutgan. Endi biz tomonda muammo qoldi.
şu dostluğunu saklap kalış. Yani kanda bu dünyanın desa Allah Teala'ya işangen adamdı, Arap tilinde mümin deydi. Yani iman keltirgen, iman o zaman Arabi söz. Uzbek tiliga tercüme qilganda ishonch degan ma'noni bildiradi. Ya'ni Allohga, payg'ambarga, oxiratga, jannatga, dozaxga, farishtalarga, Allohning kitoblariga, Allohning payg'ambarlariga, qiyomat kunida boshqatdan tirilishga, xo'p, va taqdirni yaxshi yoki yomonni Allohdan ekanligiga ishonishligidir. Iymon deydi arab tilida, ya'ni ishonch degan. Ya'ni bu şu narsalarga ishonish, iymon degan ne'mat bu dünyada en büyük nimet boladı. Bolivam ki, bunu fakat Allah dostlarına veriyor nimet. Yani biz kursan bolaydık, Allah biz dost tutup şu imanı verdi. Şimdi biz tamamında mesele kaldı. Mesele biz tamamında kaldı. Yani şu Allah bizi dost tutup vergen imanı muvaffak yaşayış. Yani imanı muvaffak yaşayış ne dedi yani? Doğru yaşayış dedi yani. Halal yaşayış dedi yani. Yani yaman işlerde kımastan yaşayışlık imanı muvaffak yaşayıştı bilinirdi. Bu tağ taşı çıkışartmaz. Ya uydan çıkmazsan, köşeye çıkmazsan uyda oturuş diyenemez bu. Yani ki pul tapmazsan otur diyenemez bu. Çıksın, yürüsün, cemiyetki aralasın, okusun, işlesin. Hemi o da kısın. Fakat hemi o da halaldan kısın. Gapırsın, halal gap gapırsın. Yani gıybat kımazsın, tuhmat kımazsın, buhtan kımazsın. Burada üyet gapıran sökmesin. Karasın, yakşı narsalaya karasın, eşsin. Faydalı narsı eşsin, yesin. Halal narsı yesin, içsin, halal narsı içsin. Kolunu yem, cinayet günahçılarına işletmesin. Çünkü kol bile adam öldürüş mümkün, kol bile adamını kutkarıp kalış mümkün. Kol bile uğurluğu kalış mümkün, kol bile tereciliği kalış mümkün, halal kesip kalış mümkün. Kol bile mesela, yine bir yine nümadır yaman iş kalış mümkün. Ayağı bile yaman cahaya barış mümkün, yahşi cahaya barış mümkün. Şu imanya muvaffak hayat diyende, şu adeti hayat, fakat şu ketişimiz halal cahaya olsun, yaman cahaya, cinayet cahaya bulmasın. Hamma işimiz doğru, halal, cinayet bo'lmagan, yaxshi ishlar bo'lsin. Şunu imonga muvofiq hayot deydi. Endi bu joyda savollari imonni mustahkam qilishga amallar aytsangiz. Albatta, bu dinimizda juda ham bu imon haqida biz o'ylagandan zo'r ma'lumot bor. Buni aqida masalasi deyiladi. Ya'ni nima bilan imon baquvvat bo'ladi, nima bilan imon zaiflashadi? Şeytan imanı bakıvat adamdan korkadı. İmanı bakıvat adamı hücum kılışı kıyneledi. Mesela düşman küçülü, eğer düşmanı düşmanı küçülü olsa korku uğradı. Yani hücum kılışı hayıkı uğradı. Yani bizi düşmanımızı Allah Teala Kur'an'da şeytan diye. İnnehu lekum aduhum mubin. Bu şeytan sizlere açıqdan açıq düşman diye. Kur'an'da Yasin suresi de itedi. Yani bu diyene şu şeytan bizi düşmanımız eken mi? Şu düşman bizge beymalar hücum kımasın, bizi beymalar yengemesin dediğim bu şey. Şu kudu şu saval egesi, Allah razı olsun. İmanda bakıvat kalış geldi. İmanda bakıvat insandı, şeytan yengiş kıyım olan. İmanda nimeler bakıvat kıladı, nimeler zayıflaştırdı. İmanda bakıvat kıladı yani narsalar birinci orunda Allah'a bugün işanç. Yani Allah'a şu derece işanış gerek ki, yani o zizge barligizge kana işanasın. Bo'lmadi deganda shuna ishonish kerak. Bo'lmadi deganda, masalan, hozir siz o'zingizga xayrli xon, siz hozir bormisiz bu dunyoda desa, hatto savolni tushunmaysiz, nima deyapsiz deysiz. Bu nima deganingiz bu? Mana men turibman, men borman deysiz. Allohga bo'lgan ishonch shu darajada bo'lish kerakki, Alloh haqida qalbingizga zarra misqol gumon qilmas, gumon kelmasligi kerak. Va iymonni zaif qiladigan narsalardan uzoqda yurish kerak. Uni nima desa, gunohlar iymonni zaiflashtiradi. Yani imonga bo'lgan bu xuddi bir zararda bu. İmonga qalbga bo'lgan zarar bo'ladi. Va yaxshi ishlar, ya'ni savob ishlar, Alloh taolo buyurgan ishlarni bajarish, ezgulik, yaxshi ishlarni qilish bu imonimizga bo'lgan quvvat bo'ladi, ozuqa bo'ladi. Insonda botini bor va zohiri bor-da. Botin bu ichki dunyo, zohir bu tashqi dunyosi. Ya'ni bu degani ichki dunyoda qalb bor, ruh bor, iymon bor, aql bor. Ya'ni xuddi biz organizmimizni mesela lichenya qilish kerak kasal bo'lsa yoki bitta vitamin yetishmay qolsa o'sha vitaminli narsani iste'mol qilish kerak. Shunda o'sha organizm sog'lom bo'ladi. Xuddi shuni singari bizning ruhimiz, qalbimiz, iymonimiz, aqlimizga xuddi shunaqa ozuqalar kerak bo'ladi. Bu ozuqalar ibodatlar. Masalan, tasbih, zikr degan ozuqa bor. Buni qiladigan bo'lsak, iymonga, qalbga,
aklımızga, ruhumuzga juda katta foydasi bor. Namoz degan masalan vitamin desek, namoz degan bir ibodat bor. Qur'on tilovat, ihson, sadaqot, haj, umra degan yaxshi amallarni qilish va shu bilan birga yaxshi amal deganda faqat buyruqni bajarish tushunmasi kerak. Qaytariq ishlardan, ya'ni qima degan ishlardan qaytish ham bu yaxshi amal hisoblanadi. Masalan, g'ibat qilmaslik yaxshi amal. Bema'ni yomon yo'llarga yurmaslik bu yaxshi amal. Ota-onani yig'latmaslik bu yaxshi amal. Ota-onani xursand qilish bu yaxshi amal. Shu singari o'zi umuman Xudoga shukr xalqimiz nima amal yomon, nima amal yaxshi buni juda yaxshi bilishadi. Xullas qisqa qilib aytganda iymonni baquvvat qilish uchun ko'p ibodat qilish kerak, ko'p zikr qilish kerak, ko'p Qur'on eshitish kerak, ko'p Qur'on o'qish kerak. Shunda inshaalloh iymonimizning nuri kundan-kunga yana kuchayib, kuchayib kundan-kunga iymonimiz mustahkam, mukammal bo'lib boradi. Albatta, va teletomoshabinlarga tavsiya qilardik, mana shu yurtimiz tomonidan chop etilayotgan misol uchun shayx hazratlari tomonidan qoldirilgan bir meros bor. Dinimizda shartlar, odamgarchilik, bandachilikka oid barcha shu talablarni, shartlarni albatta bir qancha kitoblarga chop qilganlar. Endi men shunday sodda tilda tushuntiradigan bo'lsam, shu iymon deymizmi, namoz deymizmi, bir hayotiy tutum deymizmi, dinimizni shart-sharoitlari, shariatimizni shartlari deymizmi, hamma narsa qoidalar uchun alohida kitoblar tavsiya. Agar siz hozir xotiringiz pand bermasa, aynan mana shu savolni yo'llagan muxlisimizga qaysi kitoblarni mutolaa qilishini, o'qib chiqishini, ko'rib chiqishini tavsiya qilgan bo'lardingiz. Yaxshi aytdingiz. Haqiqatan ham Xudoga shukr, mana deyarli mustaqil bo'lganimizdan keyin, dunyo va din, dunyoviy va diniy erkinlik berilgandan keyin kitoblar chop qilina boshlandi. Ya'ni mavzularda oladigan bo'lsak, mani bilishim birorta mavzuda kitob chiqmay qolmagan. Xohlagan. Bor. Aqidada deymizmi? Fiqhda deymizmi, namozda deymizmi, sadoqda deymizmi. Umuman, men kitob do'konlariga kelganimda qoyil qoldimda bir gün. Qoyil qolganim, biz 3 yildan oshiq madrasada o'qib, o'sha arab grammatikalarini o'rganib, lug'atlarni yodlab, 3 yildan keyin ustoz bilan o'qigan kitobimiz shunda tarjimasi turibdi. Zo'rda bu, ya'ni bu xalqimiz uchun juda katta imkoniyat. Men o'sha aytgan bo'lardim. O'zi birinchi o'rinda o'zi umuman musulmon inson o'zini aqidasini mustahkam qilish kerak va shu bilan birga ibodat masalalarini bilish kerak. Hozir mana adashmasam Hazrat Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari haqida kitoblari haqida gapirib o'tdingiz. Men tavsiya qilgan bo'lardim, faqat bu kishi emas, ulamolarimiz mana avvalgi Xudo rahmatiga olsin Usmonxon Alimov hazratlarining kitoblari bor. Hozirgi zamonamizda xizmat qilayotgan ulamolarning kitoblari bor. Shu kitoblarni o'qib, ijtimoiy odob kitoblari bor, fiqhi kitoblari bor, aqidaga tegishli iymon masalasida kitoblar borda. Shu masaladagi, ya'ni e'tiqod, iymon masalasi haqida kitob bilsa, shu kitoblarda albatta kitob do'kondagilar tavsiya qiladi. Shu kitoblarni olib, o'qib, faqat bitta sharti o'zingiz o'shani o'qib shunday tushunib ketavering. Bitta joyda shubha paydo bo'ldimi, albatta men aytgan bo'lardim, kitobxonlarga, kitob o'qiydiganlarga, ayniqsa diniy masalada bitta masalani, bitta hadisni o'qib, bitta oyat tarjima yoki tafsirini o'qib yoki fiqhi yoki e'tiqoddagi bitta masala kitobni o'qib turib, agar ozgina tushunmovchilik bo'ladigan bo'lsa, men sizlarga maslahat qilgan bo'lardim, shuni bir ahli ilmdan o'sha kitobni olib borib so'rab olinglar. Chunki odamni hidoyatga boshlaydigan ham kitob. Adashtirib beradigan ham kitob. Sheti bor-da, chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Qur'on haqida aytgan hadislar bor. Qur'on sani foydangga bo'lishi mumkin, zararingga bo'lishi mumkin. Bu nima degani? Qur'on o'qib amal qilmasa yoki Qur'on o'qib boshqacha amal qilsa, mana hozirgi ochig'ini aytganda, hozirgi oqimlar, mana terrorist deyotganlarimiz bor, bir yomon yo'lda yurgan oqimlar bor. Har xil oqimlar bor. Shularni ham ochig'ini aytganda hammasi Qur'ondan gapiradi. Hammasi Qur'ondan gapiradi, lekin o'sha Qur'on va hadislardan noto'g'ri hukm olganligidan bular adashib qolganda, shuning uchun men aytgan bo'lardim, o'qimang emas, o'qing, lekin ozgina tushunmagan, ozgina gumon qilgan joyingizda o'sha ahli ilmga borib so'rasangiz,
Albatta nur üstüge nur bo'lar edi. Endi domla masalan inson bu hayotda mukammal bo'la olmaydi, lekin o'zicha mukammal bo'lish uchun ham ilm borasida. Hayotni anglash, Allohni anglash, uni tanish, his qilish uchun ham faqat dini kitoblar emas, balki o'zingiz oxirgi ma'ruzalaringizni internetdagi chiqishlaringiz aytganingizdek, ilmni dunyoviysini ham albatta mukammal o'rganish kerak. Bu borada bir isbot bo'ldi, bir muxlisimiz menga hikoya qilib berdi. Bir yerdan 2 metr chuqurlikda yashaydigan baloq bor ekan. 2-3 metr chuqurlikda yashar ekan qumni tuproq tagida, mana Indoneziya tomonlarida hujjatli filmda ko'rsatyapti, deyapdi. Shu baloqni yemishi nimadan ekanligini olimlar bilmas ekan-u, faqat o'sha yer osti jilg'alaridagi suvlardan oziqlanar ekan va o'sha suvlardan suv yo'lidan yuradigan kislorodda nafas olar ekan, qarang. Shu 5 oyda bir marta mi, 6 oydan bir marta mi yer ustiga chiqib, kallasini chiqarib 1 minut toza havodan nafas olar ekan, yana qaytib kirib ketar ekan. Olimlar o'rganibdi shuni. O'rgansa, bu baliq o'sha yer tagida abadiy yashaydi va 5 oyda bir marta chiqib 1 daqiqa toza havodan nafas olish unga nima kerak bilmadim-u, lekin o'sha paytda ko'ziga yo qurt tushar ekan yoki ko'ziga tushgan qurt chiqib ketar ekan. Uni ko'zida qurt yashar ekan. Alloh o'sha qurtni rizqini o'sha baliqni ko'ziga qo'yib qo'ygan ekan-da. Shu ko'zining qanaqadir bir ozuqalari ekan o'sha ko'zidagi moddalardan-da. Endi olimlar yana chuqurroq o'rgansa, uni ko'zini yeb batamom baliqni nobud qilmasligi uchun o'sha qurtni miyasiga yana boshqa qurtni joylab qo'ygan ekanki, to bu miya ko'zi ishdan chiqarguncha u qurt bu qurtni miyasini yeb tugatib halok qilar ekan. Yo, halok qilar ekan. Yoki o'sha 5 oyda bir marta chiqqanda o'sha qurt toza anaqa tuxum qo'yib bo'lib chiqib ketar ekan. Mana shu narsani anglab, deyapti, duo qilishimda o'zgarish bo'ldi menda, deyapti-da. Men Allohni tanidim, deyapti-da. Shu bitta jonzotni organizmiga ikkita jonzotni joylab qo'ygan Xudo emasmidi, deyapti. Va mana shu hujjatli filmda mosh etgan o'sha tayyorlash jarayonidagi operatorlar bormi, olimlar bormi, barchasi bunday bo'lishi mumkin emas degan bir savol bilan yuzlansa, Qur'oni Karim oyatlarida Alloh bu sirlar haqida ham albatta batafsil yozgan ekan. Shu aql bilan Xudoni topdi degani shu-da. Aql bilan Xudoni topdi degani shu. Ilmni har xil yo'ldan topish mumkin. Dunyo ilmidan, fizika, geometriya, biologiyani o'rgangan odam Allohning mo'jizasini his qilishni boshlaydi. Shuning uchun dunyoni ham ilmini yaxshilab o'rganishimiz kerak. Aziz do'stlar, bugun ko'rsatuvimizni nihoyasiga yetkazar ekanmiz. Ko'rsatuvimizdan faqat yaxshilik sari yoki boshqa internet materiallardan diniy shartlarni o'rganishga mukkangizdan ham ketib qolmang. Chunki mana davom aytgan yurtimizni qator ulamolar tomonidan yozib qoldirilgan manbalardan ham foydalansangiz, ham o'zingizni ilmingizni yana ham ko'proq, chuqurroq o'zlashtirib olasiz va bu kitob sizga albatta to'g'ri yo'l ko'rsatadi. Agar nimagadir tushunmasangiz, marhamat qilib o'zingiz bilgan o'sha mahalliy olimlarga yoki ulamolarga murojaat qilsangiz, siz tushunmagan satrlarni albatta ular muammoni yechib berishadi, tushuntirib qo'yishadi. To'g'rimi, domla? Albatta, Xudo xohlasa. Domla, ilmimiz uchun bitta duo qiling. Yoshlarimizni ilmi uchun. Allohimiz mehribon. Fazilati uchun. Ilohim, avvalo bu ko'rsatuvimizdagi bo'lgan savol-javoblarni Alloh taolo hammamiz uchun manfaatli qilsin. Xudo taolo avvalo o'zimizga, zurriyot avlodimizga va yurtimizdagi yoshlarimizga, xalqimiz uchun, kelajagimiz uchun, oxiratimiz uchun foydali ilmlarni Alloh taolo bersin ilohim. Qiyomatgacha bo'ladigan avlodlarimizdan faqat yaxshilar chiqsin ilohim. Ibn Sino, Ibn Sino bobomiz og'ir xastalikdan olamdan o'tgan deyishadi. O'sha oxirgi kunlarida muridlaridan birini oldilariga chaqirib, "Menga hindu tilini olib keling. Shu hindu tilini o'rganishim kerak." deganlarida mehribon muridlari, "Ustoz, ko'ningizga olmang, hozir ilm oladigan holatda emassiz. Juda ham og'ir ahvoldasiz. Sizga hozir urdu tili, shu urdu tilini o'rganish nima hojati bor sizga endi umringizning oxirgi daqiqalarida?" desalar, shunda Ibn Sino aytgan ekanlarki, "Bobomiz, mabodo savol-javob oxiratda urdu tilida bo'lib qolsa, buni o'rganmaganligim uchun barcha olgan ilmim, fazilatlarimni namoyish qila olmay qolsam, Alloh taolda kim degan odam bo'laman?" degan ekan. Bu bir rivoyat. Bu bir qiyosiy hikoya. Bu aynan shunday bo'pti demoqchi emasmiz. Ya'ni payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlaridek, beshikdan to qabrgacha ilm izlang.
Albatta. Mana shu hikoya shu so'zlarga qaysidir ma'noda inshaalloh kuch beradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kelgusi juma uchrashguncha omon bo'linglar. Xayr. Ali Premium shifobaxsh choylari. Mehriyo kompaniyasi mahsuloti.